ishonchimiz komil. Tez fursatda ushbu vrachlik punktiga mas'ullar e'tibor qaratib, mavjud muammolar o'zining albatta ijobiy yechimini topadi. Dasturimiz davom etadi. Tegishli hujjatlari joyida hech qanday qoidabuzarlik sodir etmagan haydovchi yo'l patrul xizmati xodimining to'xtatishidan aslo cho'chimaydi. Kuni kecha o'tkazilgan reyd mobaynida haydovchi jazavaga tushib, o'z xarakterini ko'rsatib, baqir-chaqir qilgan holat video tasmalarga muhrlandi. Xo'sh, aslida haydovchi nima sababdan o'zini bunday tutdi? Tafsilotlar yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlarining Toshkent viloyatida o'tkazgan nazorat tadbirlaridan tayyorlangan maxsus reportajda. Yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan avtohalokatlarning oldini olish maqsadida yurtimiz avtomobil yo'llarida muntazam ravishda nazorat tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida o'tkazilgan reyd davomida ham bir qator qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Xususan, me'yoriy hujjatlarsiz avtomobil boshqargan bir nechta haydovchilar qayd etildi. Transport vositasiz vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yib turamiz, chunki hujjatlarsiz boshqarganligingiz uchun oz keladi hujjatlarga. Mana tushunarli. Me'yoriy hujjatlarni haydovchining majburiyati bor. Transport vositasiga o'tirgandan keyin boshqarish qonuniy hujjatlarni birma-bir tekshiriladi. Degani odam emasman. O'ting, o'ting. Siz kerak, qo'rif o'sha ukasi bo'laman. O'ting, o'ting, orqaga o'ting. Yo'q hujjatlarni. Onariga operativkada qolgan. 04 da, gazelda. O'tib oling, iltimos. Chirchiq shahar 50-50 ko'chasida Spark avtoulovi tekshirish uchun to'xtatilganda, me'yoriy hujjatlar yo'qligi uchun transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Bayonnoma elektron tarzda planshetga rasmiylashtirildi. Mana bu Matiz haydovchisi esa hech qanday hujjatlarsiz avtomobil boshqargani yetmagandek, ismi sharifini ham aytmay turib oldi. Familiyangiz nima? Jasur ekalarim hammasi taniydi. Familiyangiz nima? Familiyangiz. Aka, bu narsa qilaylik shuni. Xo'p, familiyangizni ayting. Aka, bu narsa qilaylik shuni. Mashina o'zingiznikimi? Dokument yo'q. Baraka topib ko'r. O'g'irlab haydab kelmoqchisizmi? Yo'q. Hop, ko'raylik shuni, chiqaraylik danilaringizni. Yana bir holat. Turmush o'rtog'iga tegishli avtomobilni haydovchilik guvohnomasiz boshqarib kelgan. Mana bu haydovchi esa baqir-chaqir bilan qoidabuzarligini berkitmoqchi bo'ldi nazarimizda. Mana bu televizordagi olardan boshqasiga oladi, menga paygitari. Xalqimiz, o'ki biz. To'g'rimi? Ogohlantirsiz. Ogohlantirsiz. O'ki, sizga boraman mana beradi-da, bor. Kim demiydi-ku? To'g'rimi? Lekin ogohlantir, tushuntir deydi. Men chivali yo'q. Men bu yerda taksi qilib yurganim yo'q, boshqa yo'q, vakolati yo'q. Oke, ogohlantirish bor-u, vazirlikda ham bo'ladi. Men ogohlantirmayman. Nima ogohlantirmaysiz? Nimaga? Chora ko'raman. Mana bu bo'lmasin. Sekin, sekin savdo. Bu nasiga ya? Bo'ldi, bo'ldi. Sizmi oke? Tegishli tartib chora ko'rilar. Sizniki Aka. Aka, sal o'zingiz bosib oling. Har bunaqa bo'lmaydi. Aka, aka deb tushuntiryapmanmi? Aka, mana qara. Nima qiling? Tegishli tarish. Qamaysanmi? Qamaysanmi? Nima qilasan? Aka, sal o'zingiz bosib oling. Aka. 8 yil umrim o'tib ketgan. Dars qo'yganiga. Bo'ldi, bo'ldi. Gaplashuramiz. Tegishli tarif chora ko'ring, bo'ldi. Haydovchiga nisbatan. Ona mashinani, okey, men chochib ham tashlayman. Aka, menga pagitari bu mashina. Yo'l patrul xizmati inspektorlari haydovchiga belgilangan qoidalarni qayta eslatib, tushuntirish ishlari olib borganlaridan keyin haydovchi haydovchilik guvohnomasi qayerda ekanligini esladi. Karantinda majzimni yurganman, stiker o'shanga olganman do'konga. O'shanda turadi dokumentim. Reydlar davomida 100 ga yaqin ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi va 28 ta transport vositalari kamchiliklari mavjudligi uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Eslatib o'tamiz, bu kabi nazorat tadbirlari barcha hududlarda o'tkazilmoqda.